Aziz va qadrli ko'ruvchilar, o'shanda ikki ko'rasizlar, hozirga ham bir hoji avamizni yoniga qarab turibdi. Muhammad Hasan Surushi Foryobiman. Gul yuzimga telmurib parvona bo'lgan onam. Sinasidan sut berib jonona bo'lgan onam. Mani joni mag'rusa beqaror bo'lgan mudom, larza tushib taniga begona bo'lgan onam. Siposguzorman. Bizlarga aytsangiz, nima masrufiyatinglar bor bir o'zlariga, nima mana o'zbek she'rlarini bizlarga yozib. Men Muhammad Hasan Surushman. Sinfi 12dan litsey avval Javjondan forig' bo'lganman. Fe'lan shu sharoitga bekorman, hech ishim yo'q. Bildiz, bu sharoitga bor, ammo shundoq o'zimizdagi g'arib faqir xohlaymanki yana pantunga o'qisam, qaysi soqolim oq bo'lsa. Agar men yana imtihonni konkur bermoqchiman, 12dan chiqqanman 74ga. Yana meni umrimdan boqib bo'lsa imtihonni konkur berib, bir injener yo bir doktor bo'lmoqchiman. Mashalloh, ko'p yaxshi, muvaffaq bo'ling. Bu o'zbek she'rlardan bizlarga ayting, mana bu yerga bizlarga yozdingiz bu o'zbek she'rlarni. Qayerlarga bularni Meni bergansiz? Meni o'zimning kitobim ham bor edi. Kitobim ba nomi endi voqeatda aytaman-da, do'stim qahramon edi. Yana bir o'zbek she'r aytaman, bemalol bo'lsin. Boshimga yog' bitta sochim bir kali bitta osman. Har ko'chakdan ustaxon qazdorman, iflosman. O'lkaga xizmat qilishga ojiz u bechoraman. Rishvat pora olishga misli araddosman. Fitnalidan ushbikunay do'stlar taqron boshim meni. Chavki munosib olishga odamiy assosman. Garchi o'zim xoini rishvat sitoni aylagar, chavkiga doim qolay deb sha'lai vasvosman. Men necha bildim oqibat pullarim qilmas vafo. Necha muddat nari ko'rsang inog'am kannosman. Oy mazlumi surush qilgan meni oxir tavo. Pul uchun yurgan darbadari kalvosman. Bemalol bo'lsin. Tashakkur, sipos. Boshqa xizmat bormi ukangizga? Salomat. Sizlardan ham siposguzor, tashakkur. Salomat bo'ling. Buni nashr qiling, kulli jahon bilsin. Men g'aribi mazlumni payomimni millati Turktabor Afg'onistonga eshittiringlar. Bandai mazlumni tarafidan men bir bandai mazlum o'zbekman, tilimga iftixor qilaman bu tilimga. Tamom birodarlarga Amir Temurni tug'ilgan ro'zini tabrik aytaman. Rahmat. Salomat. Sizdan ham rahmat. Sipos, tashakkur. Sog' bo'ling.